bo'ydoqlik borasida qo'yiladigan postlar ko'pdan beri g'ashimga tegadi. Umar roziyallohu anhu kishini uylanishdan ojizlik yoki fujurgina to'sadi deb aytganlar. Boshqa rivoyatda bir kishidan uylandingmi deb so'raganlarda u yo'q deb javob beradi. Shunda Hazrat Umar sen yo ahmoq yo fojir ekansan deb aytadilar. Mazmunidan qiynalib ketdim deb tushuniladigan bo'ydoqlik haqidagi postlar orqali ojizligini, ahmoqligini yoxud fujurini ommaga namoyish qilishning nima keragi bor? Egalik qo'shimchasi qo'shilgan so'zlar bilan nomlab, hali mavhum juftini gavdalantirib, o'z xayoli va e'tiborini band qilish foydalimi? Yoki yozib kishi yengil tortadimi? Yo boshlari bilan etbetga kalla qo'yib, nima yozayotganlarini anglamayaptilarmi? Vahb ibn Munabbih rahimahulloh aytadi. Bo'ydoqning misoli cho'ldagi daraxt kabidir. Shamol uni unday bunday qilib aylantiradi. Qiynalyapsizmi? Uylaning. Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu dedilar. Agar ajalimdan faqat 10 kun qolib, men u 10 kunning oxiridagi 1 kunda o'lishimni bilsam-u, nikohga menda kuch bo'lsa, fitnadan qo'rqib uylangan bo'lar edim. Umar ibn Dinor rahimahulloh dedi. Ibn Umar Nabiy sallallohu alayhi va sallamning vafotlaridan keyin uylanmaslikni xohladi. Shunda Hafsa, "Ey ukam, uylan, chunki sendan bir farzand dunyoga kelib vafot etsa, sen uchun farat bo'ladi. Agar qolsa, sen uchun yaxshilikni so'rab duo qiladi", dedi. Bu ustidan hazil qilib bo'lmaydigan, jamoat ichida chaynalmay, olimlar bilan maslahatlashib shart kesiladigan jiddiy masala. Dono talqon qiladigan ilm yoki hunarda kamolatga yetishdek umrning oltin lahzalarida yigitning nomahram masalalari bilan chuvalashib yurishligi sharaf emas. O'ylaymanki, shijoatli, oriyatli musulmon yigitlari o'zlarini yig'ishtirib oladilar. Hurmat bilan Muslim Mayn.